Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum hurmatli milliy kanalimizni millionlab tomosha qiladigan aziz muhtaram tavarruk ota-onalarimiz, opa-singillar, aka-ukalar, hojiotalar, hojionalar, xullas hammalarga assalomu alaykum. Mana bahor ham kirib keldi. Yaratgan quling mana bahorga ham yetib keldik. Inson o'lmasa yurar ekan ko'z tegmasin. Bahor bu go'zal fasl. Haqiqatda tabiat uyg'onyapti. Biz ham insonlar uyg'onyapmiz. Bahor kelganini qayerdan bilsa bo'ladi? Bahor kelganini, aziz tomoshabinlar, tabiatdan ham bilsa bo'ladi. Mana daraxtlar kurtay yozyapti. Demak, birinchi gullar ochilyapti. Ayollar sizlardan bilamiz bahor kelganda. Og'ir-og'ir kiyimlar tashalib, yengil, chiroyli kiyimlarga o'tilyapti. O'zingizlarga boshqacha qarayapsizlar. Hatto kechasi mushuklarni qarang, yo tovba. Au! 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 Tom-tom bir-birini quvlayapti. Tohir zuhralar. Bu degani bahor kelyapti, bahor. Ilohim bahor ajoyib fasl, yaxshilik olib kelsin. Yurtimiz tinch, mamlakatimiz obod, ekin-tekin ishlari boshlanadi, hayot qiziydi. Biz san'atkorlar ham xursandmiz, sababi bahordan to'ylar ko'payadi. Endi tirikchilik aybi yo'q. To'y ko'payadi, yaxshilik ko'payadi. O'zi bahor oyi bayramlarga boy. Masalan, birinchi bahor bayrami va nazarimda eng asosiy bayram shu bo'lsa kerak, eng kutilgan ayollarimiz yil davomida kutadigan eng aziz, erkaklar uchun esa eng azoblik bayram 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni. Men shu fursatdan foydalanib zalda o'tirgan ayollarimizni astoydil shu bayram bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar. Yo endi ayollar, tabrik yaxshi. Tabriklaymiz. Lekin azgina nohaqlik bor, sezasizlarmi? Mana erkaklarning bayrami qachon, kim biladi? Ha? Qaranga, savol sizga 14-yanvarda nima sovg'a qildingiz erkaklarga shaxsan? Siz choptoliq o'qiyam bermadingiz-ku. Yo ayollar, nimaga bunaqa? Endi kechirasizlar, bu nohaqlik-da. Alam qiladi-da, masalan, men ham erkakman. Yo erkakman, pasportimda mush deb yozib qo'yibdi. To'rtta bolaning otasi man, xotinim bor. Quda andalik bo'lganman, nabiralarim bor. Mana shu uyimizdagi it ham tabriklagani yo'q. Agar 14-yanvar kuni itimiz kelib, "Vau!" deganda yasha, rahmat, sharik dirdim. O'sha ham tabriklamadi. Yo alam qiladi. Endi ertaga 8-mart tabriklashimiz shart, majburiy. Eng qizig'i sizlar ko'pchiliksizlar-ku. Sizlar o'zingiz sezasizlarmi, sizlar ko'psizlar. Masalan, erkak kimni tabriklaydi? Birinchi bo'lib xotin. Albatta endi shart, umr yo'ldoshi, bolalarni onasi, sevgi muhabbat, lubov, lamur, amur, abajur, xullas sevgi hay deydi hindlar. Uni tabriklamasangiz bo'lmaydi, sababi endi ilojsiz xotiningiz, juft halolingiz. Xo'p, xotinni tabrikladik deylik. Ona. Ona. Ona aziz, ona mo'tabar, ona rizqi ro'zimiz. Xotinni tabriklab, onani tabriklamasangiz, o'sha soatda 3-chi jahon urushi boshlanadi. Bu aniq. Onani rozi qilish kerak. Ilhom barmoqni bekorga aytmagan, chunki sovug'ini yegan shu bola. Ona joning rozi qil. Yo, qizig'i shundaki, onani rozi qilsangiz, xotin xafa, xotinni rozi qilsangiz, ona xafa, ikkala uni rozi qilsangiz, cho'ntak xafa. Azobmi? Azob. Xo'p, onani tabrikladik, xotinni tabrikladik. Endi kechirasizlar, erkak bir o'zi yolg'iz. Xo'p, xotin, ona, qaynona.
qaynona. Qaynonani tabriklamasangiz, xotin o'sha kuni o'rin ko'rpani alohida qilib oladi. He deydi, mani onam, boshqalarning onasi onajon, mani onam baqlajonmi? Nimaga tabriklamadingiz? Tabriklash shart. Xotinimning eng zo'r gapi, mani gulday qilib, katta qilib, hech kimga qo'l tegizmasdan sizga berganlar, shundoq sovg'a qilganlar. Ichimda aytaman, onam jinni emas. O'ziga kerak bo'lganda ikki dunyoda menga bermasdi. Qutilib qo'ya qolgan menga topshirib, Xudoga shukr qilgan o'sha kundan. To'g'risida, inson o'ziga kerakli yaxshi narsani birovga beradimi? Yo'q. Demak, xotin onasiga kerak emas. O'sha uchun menga bergan. Endi qarang. Xo'p. Onajonni tabriklaymiz, gap bo'lishi mumkin emas. 83 ga chiqqanlar, hali ham tirik. Umrlari uzoq bo'lsa iloyim. Yo'q, yo'q. Hay, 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 hay. Televizorda ko'rsalar, onajon, onajonim. Bu qaynanammi, onajon deyman men. Onajon, rahmat sizga. Qizingizni tug'ib menga berganingiz uchun mana 30 yildan beri tekinga boqyapman onajon. 5-10 so'm berarsiz. Xotinni tabrikladik, onani tabrikladik, qaynonani tabrikladik, qiz boshchalar. O'zingizning farzandlaringiz, menda masalan 3ta. 3chalovni tabriklash kerak. Kimlardadir 4ta. Ba'zi birlarni bilaman, 6ta qizi bor. Hammasiga tabriklab kerak. Yaxshi tabriklab berish kerak. Ya'ni tabrikni quruq o'zi emas, men seni tabriklayman. Bu bilan qutulmaysiz. Sovg'a, o'rtoqlar, pul degan narsa qog'oz. Lekin o'sha oq qog'ozni topish qiyin. Peshini teri bilan topamiz. Lekin bir pasda uchib ketadi. Demak, 3ta qizga mayli. Qiz boshchalarni tabrikladik. Demak, xotin, ona, qaynona, qiz boshchalar, endi ko'chaga chiqamiz. 8-mart kuni kimni tabriklash kerak? Albatta shart. Kim biladi? Birinchi, yig'ishtir ustozingni. Ustoz, o'tirib tursin ustozing. Oylik oladi, davlat otni kelasi deb pul beryapti hozir. Ustoz. Koshki maktabda faqat haligi 2ta 3ta ayol bo'lsa, butun maktab ayollar kompaniyasi. O'qituvchilar hammasi ayollar. Men maktabda o'qigan paytda maktabimizda bitta erkak bo'ladi, bir dona qorovul. Direktordan boshlab 20ta o'qituvchi hammasi xotinlar edi, o'ba qildim. Hammasiga sovg'a berish kerak, o'tirishadi, kim nima olib keladi deb qo'ylab. 8-mart kuni. Azobda ko'ryapsizlarmi? Bu bola ham bekorga ustoz degani yo'q. Agar o'sha kuni shu bolani ustoziga sovg'a bormasa, shu bola 2 bilan tugatadi mashinani. Umrida 5 olmaydi. O'sha kuni sovg'a berish kerak. Ustozdan oldim bolajonim, boshqa inson bor. Bog'chapa. Bog'chapa. Agar bog'chapaga sovg'a bermasangiz, o'g'lingiz 1 yil garshovsiz yuradi. Keyingi 8-martgacha. To'g'risi, hammaga yetgan garshov sizning bolangizga yetmaydi. Bog'chapa. Yig'ishlar. Garshov? Yo'q, garshov yo'q. Mana Botirjonga 2ta garshov senga, 2ta. Qatasi 2ta duxiy olib keldi. 2ta garcho, bittasiga o'tir, bittasiga boshingga kiyib ol. Farqi yo'q. Xolasing unga olib ket, shu garcho senga podarkka. Senga yo'q. Yo'q. Bilib olishsin 8-martda quruq o'tkazishni. Gul oborsangiz ham bo'lmaydi. Mana shu gap shu yerda qolsin, birasini sezganmisizlar? Men ko'p bog'chaga borsam, endi o'zim bormaganman, bolalarni olib kelishga demoqchiman. Shu borganimda birasini sezaman, faqat xafa bo'lish yo'q. Mana shu bolalar ozg'in ozg'in bog'cha palasiyomi, semiz bo'ladi. Bilasizmi? Rostdan shunaqa, men ularni ko'p ovqat yedi demoqchi emasman. Lekin haqiqat bu. Bolalar ozg'in ozg'in. Bog'cha bola. Demak, bog'chada oziq-ovqat programmasi to'g'ri bajarilyapti. Xo'p, bog'cha bolani xursand qildik, maktabni xursand qildik, institut bu alohida. Institutda ham ayol domlalar juda ko'p. Ularni hammasini ko'ynini olmasak bo'lmaydi. Masalan, men mana yangi uylangan paytimda keliningiz juda odobli edi, to'g'risi. Biz shunda gaplashardik bemalol. Masalan, esimda bor, esimda o'sha damlar, o'zi uchar gilamlar deb yozgani shoir. Hamidi Olimjon. O'sha paytda yangi uylangan paytim taxminan bu 90-chi yillarni gapiryapman. O'tgan asr. U paytda keliningizcha sodda edi, jonim, asalim. Nima sovg'a qilish 8-mart? Voy, optik. O'zingiz sovg'asiz, menga hech narsa kerak emas. Keyinchalik gul podarka qiling deydigan bo'ldi. Hozir til 1.5 km. Qo'limda ushlab tortib magazinga olib boradi yosh bola deb. Yaq keling, yaq keling. Ha, yanvarda qilyapti shu ish yangi yil ertasiga. Ha, desam, yuring, yuring, yuring. Bir qimmat do'konga olib kirdi mana shahar markazidagi. Ha, desam,
ko'rsatyapti. Mana manba, manba, manba. Xo'sh, 8-martga shularni olib berasiz. Duhi olib berasiz. Duhisini o'qib oldim. Tualetni vada deb yozib qo'yibdi. Ayollar nima sifatlasin o'zi? Tualetni vadani tarjimasi nima bo'ladi? Hojatxonadagi suv bo'ladimi? $180 o'lsin tualetni vada. Nimaga $180 deb magazinchi qizdan so'rasam, Fransiyaniki deydi. Demak, Fransiyaning tualetidan olingan. Samolyotda uchib kelguncha $180 bo'lib ketgan, shunaqami? Hozir yetishyapti, milliy mahsulotni ko'paytiraylik. O'tgan yili shunaqa qildim, senga bildirmasdan. Kichkina baklashka deymiz, ana plastmas idish. O'shani oldim, uzr endi to'g'risini aytaman, o'zimizni nima endi? Bilmaganga halol. Sekin to'ldirdim. Tualetni vadaga. Hozir yopib, 8-martga tabriklayman dedi. O'zim bu tualetga olib kirib, boshimga rasa urdi o'sha butilka bilan. Bu qarsayni xotinimga chalvasizlar mengami? Masalan, men baxtli odamlar deb qaysi odamlarni hisoblayman? 8-mart kuni tug'ilgan erkaklar nazarimda baxtli erkaklar bo'lsa kerak. Sababi sovg'adan qutiladi, xarajatdan. Qaytaga o'zi sovg'a oladi. Ana shunaqa baxtli erkaklardan bittasi mening yaqin do'stim. San'atkor bo'lib tug'ilgan desam ham bo'ladi. Sababi 4-sinfdaligiyoq nafaqat O'zbekiston, butun dunyoga mashhur bo'lgan va hozirgacha xalqimiz juda ham sevadigan ajoyib inson shum bola Abdurayim Abduvahomov 8-martda tug'ilgan. Qarshagilar! Bugun o'z tug'ilgan kunida vaqtini ayamasdan kulish shart ko'rsatuviga yetib kelgan Abdurayim Abduvahomov. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rostdan ham 8-martda tug'ilganman deb qo'ying, tomoshabinlar ishonmayapti. Rostdan ham 8-martda tug'ilganman. Obidjon haq, har 8-mart faqat men sovg'a olaman. Yashang. Mana shu qarzaylar hammasi sizga bugun. Rahmat, rahmat. Shundoq sovg'a sizga. Ekran yo'g'ida o'tirgan insonlarni hammasi ham sizni chin yurakdan tabriklayapti. Rahmat. Tasavvur qiling, 32 million O'zbekistondan borning yarmini chiqarib tashlasak ham 15 million odam bugun 8-martda Abdurayim Abduvahobni tabriklayapti. Qarshagilar, marhamat. Rahmat. Abdurayim bilan biz tengdoshmiz, shuning uchun o'rtoq bir narsani men boya sag'al uchini chiqardim. Siz endi Hamza teatri dirdik, milliy akademik drama teatri deymiz hozir. Shu milliy teatrda bir ancha yildan beri ijod qilib kelyapsiz. Ko'z tegmasin. Juda ko'p ustozoda san'atkorlar bilan sahnada birga ishlash, gastrol safarlarida birga yurish nasib qildi sizga. Obidjon, men bitta narsadan juda ham xursandman. Mana men tengi aktyorlar. Endi uzr, siz ham qolaversa, aktyor bo'lib, qiziqchi bo'lib shakllanguvlaricha men ko'rgan aktyorlar bu dunyodan o'tib ketib qolishdi. Men ularni ko'rib, suhbatidan bahraman bo'lib, yonlarida yurib, yetaklab yurgan bolalik chog'larimda o'shalarni ko'rganman. Hali aytganingizdek, birga ko'p gastrolada bo'lganmiz ustoz san'atkorlar bilan. Shuning uchun juda bir faxrlanib, xursand bo'lib yuramanki, shunday insonlarni ko'rganimdan. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Bugun endi o'sha ulug' insonlar bilan birga bo'lganlaringizni ozgina bir xotirlab bersangiz, sababi buyuk san'atkorlarning har bir xatti-harakati, hayotdagi ishlari ham biz uchun qiziq. Siz o'shalarni ko'zingiz bilan ko'rib, hammasini eslab qolgansiz. Juda ham ko'p Nabaka Rahim bilan yurganmiz. Juda ham ko'p olib yurganlar. Vodiyga har yili borardilar. O'zi tegi qo'qonlik edilar. Bilasiz, shu ketishdan oldin Abdurahim dedilar menga. Nega Abdurahim deysiz desam, Abdurayim ham, Abdurahim ham bitta otdirdilar. Abdurahim o'g'lim, ketamiz. Qayoqqa ketamiz desam, vodiyga ketamiz o'g'lim. Qatiqlarni ichib o'ylab kelamiz. Shunday kirsalar juda ham ayollarni hurmat qilib, yaxshi ko'rib e'zozladilar ustoz. Shunday kirishlari bilan shunday bir
go'zal ayollarimizni ko'rib, shunaqa kayfiyatlari ko'tarib, ney bittasini tanlab olib, johorini qaynatsangiz go'ja bo'ladi. Kuzgacha amallab sizga o'ylab olsam, sizni opangizni yeri menga boja bo'ladi dedilar. Ustoz juda ham gapga chechadilar. Qisqa mana shu chiroyli gaplarni aytadilar. Bitta latifalarini o'g'irlab olganman. Hozirgi kunda ruhlari shod bo'lsin deb yuraman. Yangi ustalovoyla ochilganda tuz idish, murich idish, garimdor idish bor ekan-u, o'zimizni hozirgi kichkina garchichliklar yo'q ekan. Hozir chiroyli garchich idishlar chiqib ketgan-u, shunaqa yo'q ekan. Katta pilaga garchichlarni soq qo'ygan, u bir pas tursa usti jigarrem bo'lib xolvetarga o'xshab qoladi. Ikkita og'ayni kiribdi-da, bittasi men lama olib kelaman. Xolvetardan ol deb o'tib ketibdi. Ana nafsimizni ham katta qoshiqda xolvetardan so'ygan. Oshnasi lama olib kelsa yig'lab o'tirganmish. Yig'laydi-da endi. Ha, oshna nega yig'layapsan? Otam esimga tushib ketdilar. Ha, yaxshi. Xolvetar qalay ekan desa, yaxshi ol debdi. Endi bunisi ham xolvetardan olgan. Endi bunga qarab yig'lab o'tirganmish. Menku men sendek yig'layapsan desa, otang o'lgandan ko'ra o'zing o'lib ketsang yaxshi bo'ladi degan ekan. Bu ustozni chiroyli anaqalar. Mana endi rahmat. 8-mart shunaqa bir ajoyib bayram. Haqiqatda ayollar sizlarni shunaqangi bir ajoyib kun bilan qizlarimizni yaratuvchisizlar sizlar. Agar ayollar bo'lmaganda biz nima deydi, tog'a toshlarda yashardik. Yaxshi ham sizlar borsizlar, soqol olib o'zimizga qarab chiroyli bo'lib yuramizki, ozgina bo'lsa ham sizlarga yoqiylik. Ozgina bo'lsa ham bir nima deydi, shu ayollarni oldida endi teng kela olmaymiz, chunki sizlarga hech kim teng kelmaydi. O'zbek ayollari ayniqsa eng go'zal ayollar. Odobi ham, go'zalligi ham boshqa bironta bitta yurtda yo'q. Aylanib keting o'zbek ayollardan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi kayfiyat ko'taramiz, faqat noto'g'ri tushunmaysizlar. Bir odamni ayoli ertalab jahl bilan ish qilayotganmishdi. Narsalarni piylalari ham, choynaklari ham qars, qars etib qo'yib, bir yil oldin balovga borganmidingiz? Qars, bir yil oldin balovga borganmidingiz? Qars. Eri ham o'ylab turib, yo, borganmidingiz? Qars ovqatlar. Hamma narsa qars. Qars boshiga urgandek qarasa rostini aytmasa bo'lmaydigan. Onasi bir yil oldin balovga borgandim, nima qilibdi desa tabriklayman, o'sha balovlaringiz bolali bo'libdi, tabriklayman degan ekanda o'shaning uchun salomatgarchilik ishlarsiz yetmaydi. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Eng avvalo men shunaqangi sizlarga sog'lik tilayman. Hech qaysingiz kasal bo'lmang. Chunki kasal bo'lmasangiz doktorlar sizni qolib ketadi. Shunaqa desam bir joyda doktorlar xafa bo'lib qoldi. Ikkita oshna peshanani peshanaga qo'yib gaplashib o'tirsa, orasiga bitta bemani kirib qolib, u yoqdan gap tashab, bu yoqdan gap tashab, bittasi nervinli ekan, halilarning gapini bizga qara olamsiz deb boshiga vilkasan chiqib qo'ydi. Vilkani ushab doktorga kelsa, doktor ham ikkiga chishirgan. Assalomu alaykum aka, hazir huzurda boshimizga vilka sanchib qo'y, shuni olib tashlang. Sen men ikkigacha ishlayman, ikkidan keyin ketaman deb. Vilka turaveradim, baraka topgur vilka. Sen men ikkigacha ishlayman, sen vilka! Dusa vilkani sug'urib ko'ziga tiqib qo'ydi. Esingiz pastmi, ko'zi rasmo aqldingizsa, tepaga chiq, glazdoy 8gacha ishlaydi degan ekan. O'shaning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu bayramlar o'zbekga yarashadi. Mana shundoq bir ajoyib yurtda yashaymiz. Osmoni tinch, bayramiga boy yurtda yashaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang, dard ko'rmang. Labingizdan tabassum, yuzingizdan kulgu hech qachon sizlarni tark etmasin. Kulishingiz shart. Sog' bo'ling. Abdurayim Abduvahobov. Sog' bo'ling, rahmat. Yana bir kere tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Charchab qolmadinglarmi aziz tomoshabinlar? Demak, tomoshamiz davom etadi.
O'zbek qiziqchilik san'atida qiziqchilar ko'p. Lekin men bu gapni ko'p marta qaytarganman, yana bir marta qaytaraman. Agar sezgan bo'lsanglar, ashulachi tiqilyapti. Masalan, O'zbekiston degan davlatda 32 million aholi yashaydi. Endi men bilmadim, shu 32 million aholiga O'zbekiston bo'yicha hisoblasangiz bir 10 dona qiziqchisi kerak. 10 tadan oshmaymiz nazarimda. Endi haligi yoshlarni hisobga olmaganda professional qiziqchilarni demoqchiman. Qo'shiqchilar bo'lsa, xudoga shukr. Toshkent shahrida 6 million aholi yashar ekan. Mani fikrimcha 6 million aholi yashasa Toshkentda. Shularni 3 million ashulachi. Qolgan 3 millioni doirachi. Eshitadigan odam yo'q. Lekin qiziqchi ko'p emas. Qiziqchi ko'p emas. Sababi qiziqchi o'zi kam tug'iladi. Ruslar aytadi: "Mal zolotnikda dorog" dedi. Ya'ni o'sha az bo'lsa ham qimmatli bo'ladi. Ana shunaqa qimmatli va bizni qiziqchilar safiga qo'shilib o'zini o'rnini, o'zini joyini, o'zini muxlisini topgan yaxshi bir qiziqchi ukamiz bor. Oxir paytlarda nafaqat O'zbekistonda, qo'shni davlatlarda ham bu yigitning muxlislari juda serob. Bugun zalda o'tirgan tomoshabinlar ham, ekran ortida o'tirgan tomoshabinlar ham bu san'atkorni juda ham yaxshi ko'radi. Buni ishonch bilan gapiraman. Avaz Oxun, marhamat, kutib olinglar. Avaz Oxun. Rahmat, rahmat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli ayollar, opa-singillar, onaxonlar. Bayramingiz muborak bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Aytadiki, hali xalqaro xotin-qizlar kuni 8 mart deyiladi. Endi oldin aytishardi, ayollar paranji tashlagan kun 8 mart degan shunaqa gap ham bo'lardi. Menimcha shu kiyim tashlashni, post tashlashni shu paranjidan boshlagan bo'lsanglar kerak-da. Birinchi paranjini tashlab yubordinglar. Keyin bunda qarasanglar ro'mol ham qanaqadir g'alati. Shunaqa ham beo'xshov ro'mol bo'ladimi? Keyin ro'mol tashlab yubordinglar keyin. Keyin bunda qarasanglar ko'ylagini ham yengi uzun qanaqadir. Noqulay. Sal bu yoqdan kesuvdinglar, yo u yoqli emas, yo bu yoqli emas bo'lib qoldi. Keyin bu yoqdan kesdinglar-da. Kimda qarasanglar o'zi yeng kerak emas ekan. U ham kesib tashlab yubordinglar. Keyin bunda qarasanglar yubka ham shunaqa yubka bo'ladimi? Shimdan farqi yo'q. U narayqacha borib turibdi. Sal bu yoqdan tagiroqdan kesdinglar. Keyin sal tepib bu yoqdan kesuvdinglar. Shotlandlarning yubkasi o'xshab qoldi. Keyin uni ham chiroyli qilib oldinglar, hammasi yaxshi, zo'r. O'shaning uchun hozir moda o'zgarib ketgan, men xotin bilan bozorga bormayman. Nimaga? Ahmoq er xotin bilan bozorga boradi, bilib olinglar. 50 tasini kiyib, 50 tasini yechib, oxiri bittasini tanlab, uyga borgandan keyin almashtirib kelaylik deydi. Lekin o'sha hali ko'ylak olish kerak bo'lib qolsa, ayollarimiz muomalasi o'zgarib qoladi. Alisher Fayz aytadi-yu, ayol zoti boshinga chiqmoq uchun payt poylar. Qimmat ko'ylak kerak bo'lsa, shirin bo'lib ketar choylar. Ahoy! Olib bermasang zahar bo'ladi o'sha choy keyin. Endi xotin bilan yuribmiz, bir bozorga olib tushing dedi, ko'ylak olib bering dedi. Iloji yo'q, endi bormasam bo'lmaydi. Xotin bilan yuribmiz, ishonasizlarmi, yo moda o'zgarib ketganiga shunaqami, yo zamon rivojlanib ketdimi, yo kunlar issiq bo'lganiga shunaqami. Yuribmiz bozorda, bironta do'konda yengi bor ko'ylak yo'q. Yengi borini yoqasi yo'q. 5 soat yurdik. Oxiri bitta do'kon kirdimda, opajon dedim, yengi bor, yoqasi bor ko'ylagingiz bormi desam, bu yuzgami deydi. Aytdim bobomga dedim. Xotinimga desam, xotiningiz yoshagani mana buni kiyursin deydi. Yo yoshligi qoptimi, ikkita tug'di dedim. Bir chiroyli ko'ylak bering, sal yopiqroq ko'ylagingiz yo'qmi desam, endi yopiqroq ko'ylagimiz, vechirniy ko'ylagimiz bor, xohlasangiz deydi. Voy nima chirniy bo'lsa ham bo'laveradi, chirib ketmaydimi? Bozordan tezroq ketsak bo'ldi, bering dedim. Endi vechirniy ko'ylak berdi, haqiqatda vechirniy ko'ylak mana yoqalari bor, yenglari bor, etagi ham uzun tushib, dalishib ketgan bu yoqqa qarab. 2 metr zapasi ham bor.
Men dedim ikide köyleği mi bu dedim. Sam yo bitte köyleği dedim. Mam ya ne bu desem bu modası dedi. Bitte getöleyim mi sam ya bitte getöleseyiz bu oldu dedi. Ayollarım şaka köyleği kişide toylarda haligi. Arkada zapası bulan buladı yete ya. Uşan için itibar bergen bosuyla toyhananı palı daim toza duradı. Çünkü ular çıkıp etken peyette mesela pistanı bıçağı var mı? Bekleşkeni kapkağı var mı? Hemen seni süpürüp tazala babçuk etişedi. Baba da kagen kutkanı bulsa kelin ap getirdi katli yeteği bilen. Ulan haligi köyleğini kıydırdı, şimdi uzun köyle yengileri yokası var. Öyle eğer yereşke yok, lakin pazardan keçiş gereği, katın zor yereşti dedim. Zor dedim, kara rengim, hani özün görüse düştü, kara sen aksar uğraşsan da bu kara cigereyi rahat dedim, rasa çırali düştü bu dedim. Yok iyi rastan mı dedi, zor dedim, katın rasa yereşti dedim. Hani bir de eğlence dedim, şunda eğlen oldu. Meşet keçe yok köyle. Orka yelke yok. Baytı bir oğullab kirkanmı bunu deyman? Bunu orqas qani yelkasi desam, bu modas shunaqa deydi. Moda nima kerak? Etagini olib tikinglar yoqqa dedim. Sam yo'q, u keng olmasangiz pasoni buziladi, men sotamayman deydi. Men aytdim, moda boda kerak emas, tez yech dedim. Butunidan bering opajon, butuni boshqa ko'ylagini bering dedim. Ishini yopib qo'ying, yaxshi ham hech kim yo'q, pardan tortib qo'ying dedim. Bering boshqasini dedim. Endi boshqa ko'ylagini berdi. U ham yengilari bor, yoqasi bor, uzungina, u joy ortiqcha joyi yo'q ekan, mana shunda tugagan ekan. Men aytdim, xotin dedim, to'xta, aylan oldin dedim. Aylan dedim da aylandı. Bütün mü hamaca yaşlı aylan. Kolini kurtarıp aylan. Ha hayriyat, Allah'a şükür. Bütün eke buldum. Ben şimdi şuna kip kete uğrasam pullarını turladı. Eskisin selepengiz haberin dedim. Ketti hatun desem. Şunda kadem basıldı. Köylek ikiye bölünüp gittim ben şu turgan cahil. Bunasını ben desem yine de atrez direken. Fakat dedim mi? Meşetten meşet geçe yırttık. O tursa bilinmez eken, yürgen de bilinip gitip kalırken o. Ben şunu da oturup dur dedim. Ben şu köyleri yaktım, bir de çevir çakırın yapa dedim. Ne mi geliydi? İş var dedim. Bir de çevir köyleri, ne mi hizmet diyordu? Şu turgenca da tikip de şeyim ben şunu dedim. Şunu tiktir var mı? Zor buldu yine hatın. Gitti kendisi, hatırlamam, hemen nakil yaptı arkamdan da. Ha tezrağı yürü desem, nakil ayı bu kaldı dersin. Geç dedim. Ben çevirden varım şuraya alıp. Diktir bir hemen başkası köyle diktir bir. Yine de karayım bu da özgür kötü şu. Yine öze ayet dedi ki ayollarımız iki kıl kıyınat dedi. Birinci ayollarımız yakış kıyınarken. İkincisi yakışıyam kıyınarken. Yine hali ki yükkeniyem minilerineyem minisiniyem minileri var değil mi? Mini mini. Otam bilan bazardan chiqib kelyapmiz, bitta kichkina bolachi yig'layapti. Men aytdim, nimaga yig'layapsan desam, oyim yo'q, qaz qo'ydi. Aytdim, bozorda yurganda, ko'pchilik ichida yurganda, oyini etagidan ushlab yursang bo'lmaydimi desam, qo'lim yetmadi. Yani onas top model ekan deb o'ylar bo'lar ekan. Endi masalan milliy kiyimlarimiz, mana atlaslarimiz, adreslarimizga xafa bo'lmanglar ayollar. E'tibor kamayib ketdi. Hali Xorazon chet elligi desa, yotib olib yalay deydi-yu. Şuna narsa da, çet yerliyle bizi kıyımlarımızda kızı karakken. Ben özüm Marğulan'da gördüm, bir 20 tane Fransız kamperleri, Fransa'dan gelen kamperler, bir 20 tane atlas lazım ki yaptı. Onlar da kızı da. Atlas lazım ki yaparken ben onları görüp, külürüp içerken buralıp kaldım. Ya ben bekarga külgenim yok. O atlas lazım mı bilesler. Hemme cahiyem atlas bu muydu onu? Hani tepesinde iki karış değildi. Hani çitten tikilgen cahiyi vardı. Şimdi ben demek ki küldüm. Uf, kemperle bilmiyordu ya Fransa'daki yerle. Ula koftan üstten çıkar ki yoklar. Fırsan, Katar bu kedi yaptı. O kambizyon da öyle yaptı bula bunu. Lekin sizlarga nima kiysanglar ham yarashadi o'sha bayramda ayollarimizga albatta chiroyli kiyimlar olib bersak albatta xursand bo'ladi chunki bizga shirin fagar farzandlarni tug'ib beradigan dunyoga keltiradigan mana shu ayollarimiz baxtimizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Avaz oxun. Hayır.
Yo, eng qizig'i ayollar, ayollar. Men albatta hazillashib gapiryapman. Lekin ba'zi narsalarga nohaqlik. Masalan, mana shu bugun konsert deb hammanglar o'zingizga qarab chiroyli bo'lib kelgansizlar, chunki televizorga tushyapsizlar. Umuman, ayol kishi ko'chaning narigi betiga o'tib, bir buxanka non olib kelish uchun 3.5 soat tayyorgarchilik qiladi. Biz erkaklar Tursun aka degan chiqib yuramiz. Bizga farqi yo'q. Ha, nonga ketyapman axir. Bu holati. Sizlar o'zingizni bilmaysizlar holatligingizni. Masalan, mana kelinis, menga kelib aytdi, mana qarang, oddiy gap. Adasi, bugun o'tirishga ketyapman. Xavotiraming, o'tdi faqat ayollar. Erkak zoti yo'q. Xotirjam jo'natib bordim. Borib o'tirib mazza qilib xotirjam keldi. Endi xuddi shu gapni men aytdim kelinizga. Xotin, xavotiraman. To'g'ri borib, to'g'ri kelaman. O'tdi erkak zoti yo'q. Faqat ayollar. U yog'ini aytib bera olmayman. Bashara g'ish bo'ldi, ko'kardi. O'tirishga bormadim. Uyda qoldim. Mana endi qarang, ayol kishi yuziga 1 kilo kraska sursa ham, laviga 300 gram pomada sursa ham, birov g'iring demaydi. To'g'rimi? Bu oddiy hol. Yaqinda nima eshitdimki, pomada ham emas. Kulmang. Qattan tekka bilmayman. Mana dira qosilar kiyinadi, o'tib ketmadi, tepib ketgandir qorong'ida, men qattan bilaman. Nimaga mashdingizda 1 gram ham emas, u pomada o'lgur. Shuncha mashga tegibdi-da. Bir oy gaplashmadi. Hali ham tergiydi o'sha pomada qattan tegan. Qattan bilaman, qattan tegan. Yo'q, g'alatida. Alam qiladi. O'zi hayot qiziq bo'lar ekan. Masalan, ko'zingiz ochuvligida jonim, asalim, men sizni sevaman desiz, o'sha qizga ko'ningiz to'g'ri kelsa, agar yoqib qolsa, bo'ldi, ertasiga xotinlaysiz. Bir og'iz gap. Jonim, sizni sevaman, xotinlaysiz. Endi xuddi shu gapni ko'zingizni yumib kechasi 12 da aytingchi. Karavotda yotganda, yonida yotibdi xotiningiz, yotibdi yoningizda. O'sha paytda ko'zingizni yumib, jonim, men seni sevaman, asalim. Ertasiga ajrashasiz. Janjal, to'polon, kim edi u jonim? Sen bo'lmagan gap. Men 300 ga ham, 10 ga ham kirmayman hech qachon. Yolg'on gapirmang. Ko'ryapsizlarmi? Nohaqlikmi? Nohaqlik. Lekin baribir sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlarni hurmat qilamiz. Chunki men ko'p gapirganman bu gapni. Dunyoni ko'p mamlakatlarini kezib yuribmiz biz san'atkorlar. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deydi. Ko'zimiz bilan ko'rmasak gapirmasdik. Dunyoning har bir joyida har xil ayollarni ko'ryapmiz. Amerika ayollari, Fransiya ayollari, Yaponiya ayollarini ko'rdim masalan, Rossiya ayollari, Izroilga bordim, ularning ayollari, bizning o'zbek ayollari sizlar boshqachasizlar. Sizlar birinchidan tilingiz shirin. Masalan, erni sizlab chaqirish biz uchun oddiy holat. Lekin Yevropada birorta ayol erini siz demaydi. Hatto Rossiyada vi demaydi, ti deydi, ya'ni sansirab gaplashadi. Bu faqat o'zbek ayoliga xos xislat. Yana bir tarafi sizlarni qo'lingiz shirin. Dunyoni qaysi burchagiga borsangiz, ayol zoti umuman qo'lini sovuq sug'urmaydi. Sizlar qozonni tepasidan ketmaysizlar. Yana noshukrmassizlar, Xudoga shukr qilasizlar. Xalatingizda nima bo'lsa, o'sha narsadan bir shirin taom tayyorlab berasizlar. Bu ham boshqa millatning ayollariga xos emas. Men Amerikada ko'rdim, to'g'risini aytaman, g'ibat bo'lmasin. Amerikada er o'zini xotinini so'ksa, davlat qaniydi. Ha, men aytdim, xo'p, qanaqa biladi davlat er xotinini so'kkan, kim sotadi? Qo'shnilar. Xo'p, eshittirib so'kmasachi, sekingina quloqiga nay desachi, xotin sotar ekan. Behazil, ularni chaqaloqligidan qulog'iga qo'yishadi. Telefon nomeri 911. 911. Voy, tez yordamdan tez keladi o'lgur. Behazil Amerikada er xotinni so'kishi bilan xotin 911. Alom, yaxshimisizlar? Kebiringlar, erim so'kdi, hozir so'kdi, hozir. Ha, nima dedi? Yozing. Nay dedi. Keyin onamni esladi, keyin katta xolammi, keyin qarindoshlarim. Kelinglar. 3 minut. Politsiya, doktor, pajarni birga kelib, erni kamida bir oyga olib ketishadi. Menga aytadi amerikalik o'rtog'im, sizlarning O'zbekistonda ham shunaqa qonun bormi? Er xotinni so'ksa qamaydi, aytdim, jinroqmisan? Bu O'zbekda agar er xotinini so'ksa qamasa, bizni davlatda erkak zot qolmaydi. Hammani qamash kerak. Birinchi bo'lib meni qamash kerak shaxsan. Men mikrofonni so'kmayman, xolos.
Uyda ben erkeğimen, özbeğimen, özbek erkeğimen. Şümülen fahırlanımen. Ertalap durup birinci kıladigen iş yüzü yumastan hatınlı karındaş uruhları bir eski alınladı. Kegen hayat başınladı. Ya biz oraya gelip koyacağız. En kızı. İki gün sökmesiniz, hatın kapı. Hı, kesel misiniz, ne sökmeyapsız? Uruşup kaldık mıymış, gap karay. Sökmesem uruşup kagen bolarken biz. Biz özbeğimiz ne? Endi Rossiyani olamiz. Rossiya ayollari. Rossiyada er so'kmaydi xotinini, xotin so'kadi erini. Vasya, ко мне! Vasya uchib keladi. Маша, ты меня звала? Ты уже здесь? Да. Вася, пошел ты на... Дейді-ді, қақ кетші айтады. Vasya бечері ұшаққа енді баста кетеді. Bir Rusya'm diyen ustazımız var, Rusya'da kızıkçılarınca zoru, Rusya halkı artısı, ben getirdim, abit dedi, dağıtsam, vaşı Uzbeçki, toşa ruga etse. Uzbe ayollarıyam, sokadım, uruşadım, ömettim, da ruga etse. Все женщины Uzbeçki toşa ruga etse. Они тоже, как наши русские женщины, матерятся. Ömettim, нет, наши Uzbeçki честные, они культурные, воспитанные, они ругаются, но культурно ругаются. Это как? Это называется қарғыш. А как по-русски? По-русски қарғыш орысша қалай болады? Қарғыш по-русски? Йоқ, е? Проклятие, жаман гап бу. Бейдава алиге түзелмейдіген нәрсе проклятие дейді. Айтып, біліп алыңыз, қарғыш русшасы қаргиш. Қаргиш. Петрозе артисте, Абит, ты можешь мне показать, как делают қаргиш? Uzbeçki. Maitim, kereşine bago. Kargış korsat vergin de yaptı. Mertsman, neki korsat olmayayım ben? Bilemem. Çünkü hatınım yırtıp koyadı kargış. Çünkü hatınımı onası zor kargıydı. Tanıysıla, kaynanam Uzbekistan halk kargıçısı. Onu ben birisi boladı. 83'e çıkan kampır 40 minit bittene pasta kargıydı ya. En kızı bitti sözü iki bata kaytarmıydı. Петрозяй, ты можешь показать? Поэтому, чтобы делать каргиш, Евгений Магомедович, надо взять глубокое дыхание и без остановки 15 минут. Это как? Вот смотрите, вот так. Вот берем дыхание и пошло. Ахзинда литр-литр хоненькисын, алкаш, ухажер, пеш, джуармей, бойын, лагатты жүрсін, кем нәрені қазуынаге бітті бітті асым, көркөлеге пүл беріп, етті білен тоққызы бітті қылып, керудлеріңді мазарларыңге барып, егер бабыра қырық қош барып, елашынды үтке аш беріп, кетіне азаппен назарбек кәкір башқатты егетемсі. Петрозян вечером на Анге Харадова дит. Абит, ты сам понял, что сказал? Я понял только два слова. Алкаш и ухажер. Остальное что было? Мастер, остальное то же самое. Ну, например, «Огзиндан литр-литр конинкесен». Это чтобы у меня изо рта кровь шла литрами. Что, ваши узбечки вампирши, что ли? Нет, Егор Аганович, наши узбечки так шутят. Литр-литр, откуда у меня вообще в организме 500 грамм крови нету? Сыланы, қарғышилерам, еч качан тасыр кымейді. Сабабы, сылы чин көңгілден ұрышмейсілер. Бу отды егеп, отды егеп. Болан еті ештіген бұзу, қыз боланы қарақы еркелейді оныз. Асалым, шакарым, папу бу, папу. Оғыл бола бечерам, яшлы кеді. Хорас, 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 тайчак, тайчак. Қарай, хайваллады ояғы көтмейміз. Хорас, тайчак, бутолок, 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 бутолок. Сәл қаттыра бөгенде кен, хокес. Әлі хокесді чақыр бар. Шын үшін сіләні яқшы көрамыз, сіләге жанымызды берамыз. Шырын-шырын фарзантлы туғы бері әпсілер. Ең бола жан мәмлекет назарымды Өзбекистан. Дүнияны башқа мәмлекетлерді, мәселен, Қытайды туғылыш көп дейді. Қазы юқ, қазы кітә бітті. Россияда бітті. Бітті. Уям қамма айлы демәз. Бізді ең кәмі төртті. Мәселен, Ташкенді төртті, Яңғы елді етті, Жизақты 12-ті, Таққачысыз 22-ті. Көрсетуіміздің намы күліш шарт. Yani bu korsatuğunu korganizasyon albette kılıç gerek. Biz için. Yani korsatuğumuzu
juda ko'p san'atkorlarni chaqirib boyitish harakatida biz. Bugun kulish shart ko'rsatuvida birinchi marta, aslida boshqa ko'rsatuvlarda respublikamizda hamma burchaklarda desam yanishmayman, o'ziga yarasha hurmat e'tiborga ega bir qiziqchilar guruhi bor. Endi qiziqchilar bo'lgandan keyin bilasizlarmi, guruh nomini masalan xonandalarga o'xshab chiroyli deb nomlashmaydi. Mana Handalak degani bor. Zokir ochil deb Ortiq Sultonov bilan ikki kishi Handalak deb nomlashgan guruhini. Yana bir guruhimiz bor, Sho'rdanak degani ham bor. Endi qiziqroq bo'lsin deb shunaqa nomlashadi. Handalak, Sho'rdanak. Bu guruh o'zini shu guruh bo'lib paydo bo'lgan yilidan boshlab guruh nomini men nazarimda chiroyli qo'yishgan qahqaha deb nomlashgan. Bularni televizor orqali ko'p ko'rgansizlar. Yaqinda konsert berishdi Istiqlol saroyida. Qisqasi sahnaga qahqaha guruhini chaqiramiz. Sizlarni qattiq qarsaklar ostida. Marhamat, qahqaha guruhi. Rahmat. 8-mart sovg'ani zo'r ham o'sha kuni bo'ladi, ha? Shu uchun aytishadi-da, 8-mart ayollar kuni, erkaklar uchun dam olish kuni deb. Ha, endi kalendarda qizil bilan yozilgandan keyin erkaklar ishlamaydi, o'zidan o'zi bor. Ahmoqqa o'xshab. Dam oladi, to'g'rimi? Dam olish kuni. Tinch xonadonda ham har kuni bayram. Opajon, mana shu aytib eshitib qolamizki, nima deydi? Janjalsiz xonadon, osh-ovqatsiz xonadon bo'lmasligi mumkin, lekin urush janjalsiz xonadonning o'zi yo'q deydi. Mana shu janjal bizda yo'q. Bizda oilamizda yo'q. To'g'ri, sal nayzangulni achchig'i chiqib, o'zini oxirgi stoykasi bor. Shuni turib olatda. Boshlagandan men uyni tomiga shuni chiqib olaman. Tamom va salom. Tinchlik, suv sepganday jim. Shu gapimizga kim ishonadi, dada, kim ishonadi? Ya, ishonmasa o'zlari biladi opamlar, lekin men borini aytyapman. Davraga tashayapman borini. A, borini men bilaman-ku, dada. Ayt bo'lmasam borini. Aytveraman. Bilsang, ayt. Shu enamga yerga tik. Uylanganimizga necha yil bo'ldi? To'g'ri, enangga qo'lga tushganimga kechagi hafta 30 yil bo'ldi. 30 yil. 30 yil. Necha yilini tomnisida o'tkazdingiz? Aytinglar. Hozir ham tadbirga to'g'ri tomdan kelyapman. Gaping bormi, nima gaping bor? Ya, qo'ymas ekanda bular. Enamga uylanganingizga 30 yil bo'lgan bo'lsa. Shunday. Ha. U 30 yilda ham faqat tomnisida o'tkazgan bo'lsangiz. Shunday. Ya, atkuda? Teatuda. Ya, ahmoq, esi yo'q. Havoni sovug'ida men tom ustida o'tirmayman-ku. A, qor yoqqanda, qattiq sovuq bo'lganda kirganman 5-6 kun uyga. Zagarisa qilgani, singani. Aytdim, enam tezroq qor yoqsaydi. Tezroq qor yoqsaydi deyuradi. Har yil qor bobo keladi desam, siz kerakasiz-da. Kichkina sovg'alar bilan meni aldab qo'yekansiz. Qo'lga tushdingiz. Qo'lga tushdingiz. Bitta savol bersam maylimi? Nima savol? Necha yoshda uylangansiz? Menmi? Hmm? 19 yoshimda uylanganman. 19 yoshingizda? Ha, 19 yoshimda. Muncha erta uylangansiz. Kim sizni majbur qilgan muncha yosh uylanishga? O'chir ovozingni, sen majbur qilgansan. Sen? Men? Tezroq turmush qurib, shu balani tezroq ko'raylik, qanaqa bo'lar ekan deganmizda. Shunaqa bo'laligini o'sha paytda bilmayman, o'zim bilardim keyin nima qilishdi. Tavba qildim. Ya, buni qilig'ini qarang mana. Kechasi qachon kelgan men bilmayman misol uchun. Qachon kelgan bilmayman. Kechasi bilan yuradi alakan itiga o'xshab, peshingacha uxlaydi. Ya, otam rahmatli menga aytardi, "O'g'lim, soati 10 dan keyin ko'chaga chiqma, yomon-yomon narsalarni bosasan" derdi. Buchi kecha kechqurun budlikda ovozini ham xuddi avtomatdan o'qotgandek tir shunaqa ovozga qo'yib qo'ydim. Zora qo'rqqandan turib ketsa deb. Bu kishi nima qildilar? U qayrimdan tekkanini bilasizmi? Qayringdan tekdi. Sog' joyim qolmadi-ku. Shu otishmada o'lgan odamni yotaverdim keyin. Ahvol shu bizda. Mana ko'pchilik o'tiribdi mana shu yerda. Opa-singillarim, ona-xonlar o'tiribdi, yosh qizlar o'tiribdi. Meni aldaysan, lekin bularni aldolmaysan. To'g'risini ayt,
oxirgi o'qigan kitobingni menga ayt. Men shularni oldida. Qani, qaysi kitobni o'qiding va qaysini biri varaqlading yolg'ondan bo'lsa ham. Savol berish osonda. O'zingiz qachon o'qidingiz? Beroq keling, mana bola yaqinroq keling deyapti. O'zingiz qachon o'qidingiz? Menmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'qidik. Go'zallik sirlari degan kitobni kim o'qidi? Lag'mon qilishni o'rganamizni kim o'qidi? Men o'qidim. Yaqinda enam 2 kun arazlab ketib qolganim, majbur bo'ldilar shu kitobni o'qishga. Baribir o'qidim. Baribir o'qidim. Kitob o'qimaysan. Kitob o'qimaganingdan kecha do'stlar bilan gaplashyapti telefonda, g'alati-g'alati so'zlar bilan gaplashyapsan, ey bola. Kompot bo'lib qoldim deydimi? Bort beruvardim deydimi? Nima deganing ularing? Tushuntir menga uni. Kompot bo'lib qoldim degani? Bir qizni yaxshi ko'rib qoldim, shu qizsiz tura olmayman degani kompot bo'lib qoldim degani. Xo'p, yoqmagan, yoqmaganroq bo'lsa, damini beruvardim deb, bort beruvardim deydi. Bu zamonaviy gaplashish usuli bu. Asalni qopqog'i deding, u nima deganing? Asalni qopqog'i. Mana endi Jennifer Lopez bor. Asalni qopqog'i. Yo'q, Jennifer Lopez asalni qopqog'imi? Bo'lmasa Nayzangul ening qozonni qopqog'i ekanda. Kerak bo'lsa Nayzangul ham va o'zini vaqtida asalni qopqog'i bo'lgan. Hozir ham men uchun asalni qopqog'i. To'g'ri, ozgina g'ijim bo'lgan joylarni hisobga olmaganda, o'shani ham o'zim g'ijim qilganman. Endi to'g'rilash iloji yo'q. Yig'ishlar bunaqa gaplashdi, tushundingmi? Bu savodsizlik. O'zingda adabiy o'zbek tilingda gaplashib olim. Savodsiz bilan meni savodsizsan demoqchimisiz? Savodsizlikka yo'l qo'yma, savodsizsan. Sinab ko'ring savodimni. Sinayman. Sinang. Xo'p, mana senga savol bo'lmasam. Ko'pchilik oldida uyaltirmasdan mana. Miyasini bir chaqlab ko'raylik buni. Chaqlang. Ludovik 11 ning otasi kim? Qani, qoyil qilib qo'y bir. Ludovik 11? Ludovik 11 ning otasi kim? Ludovik 10 bo'lgan. A Genrix 6 ning otasi kim? Genrix 5 bo'lgan. A Friedrich 1 ning otasi kim bo'lgan? Uni otasi bo'lmagan, g'irt yetim bo'lgan u. Lekinchi opajon, onajon, yaxshi o'g'il bola yaxshi, lekin qiz bola menga juda ham ma'qul. Agar mana shu qiz bo'lib tug'ilganda menga mehribon bo'lardi. To'g'rimi? Qayerda bo'lsa meni duo qilardi. Kichkina qizlarga e'tibor berib qarayman, qo'lida supurgisi, voy, o'zini kichkina joylarini, o'zini atrofini supuradi-da bular. Hay, qiz bolaning vazifasi. Katta qiz bo'lgandan keyin e'tibor bersangiz, katta-katta hovlilarni supuradi bu qiz bola. Supuradi qiz bola. Voyaga yetib turmushga bersangiz, hamma yog'ingizni supurib ketadigan mana shu qiz bola bo'ladi. Aylanib ketay. Ha, to'ydan keyin ham keladi supurgani. Dedi. Televizor. Dedijon. Xolodilnik. Dedi. Stiralni mashina deb ancha supurib ketadi to'ydan keyin lekin. Mayli qizlarim, olib ketinglar. Ota-onam topganib qizniki, farzandnikimi? Bevolib supuringlar. Xullas kalom, oilamizga bo'lgan muhabbat, yurtimizga muhabbat, bo'lgan muhabbat hamisha hamma vaqt qalbimizda, yuragimizda bo'lsin. Opa-singillar, bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Hamisha ochilib yuringlar shunday. Rahmat. Qahqaha guruhining yigitlariga rahmat. Sog' bo'linglar. Eslatib qo'yaman, sizlar milliy telekanal orqali kulish shart ko'rsatuvini tomosha qilyapsizlar. Nabodo esinglardan chiqib qolgan bo'lsa. Biz O'zbekistonimizda juda ko'p qo'g'irchoq teatrlar bor. Toshkentimizda Respublika qo'g'irchoq teatri. Bolaligimizda borganmiz. Qo'g'irchoq teatrida ajoyib san'atkorlar ishlaydi. Ko'pchiligi biz bilan teatr san'at instituti bilan o'qishgan og'aylarimiz, o'rtoqlarimiz, aka-ukalarimiz ko'p shu yerda ishlaydi. Bular albatta bolalar uchun ko'proq spektakl qo'yishadi. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan Zumrad qimmat deymizmi, Muqbil Toshotar deymizmi, Semurg deymizmi, lekin shu bilan birga kattalar uchun ham qiziq-qiziq nomerlar yaratishgan. Hozir men mana shu qo'g'irchoq teatri san'atkorlarini sahnaga chaqirmoqchiman. Zerikmaysizlar, bu aniq. Marhamat qilinglar.
Oppan Gangnam Style. Men hozir sahnaga yana bir san'atkor chaqiraman. Bu san'atkor ham xalqimiz orasida yaxshi obro'-e'tiborga ega. Umuman qiziqchilar aytgandek ko'p emas, lekin har birini o'zini yo'nalishi, o'zini o'rni bor. Bu yigit aslidagi andijonlik, she'rlar ham yozib turadi. Andijondan bilasizlar, xudo rahmatsin, buyuk shoir Muhammad Yusuf chiqqan, Bobur Mirzoni endi aytmasak ham bo'lmaydi. Ulug' bobo kalonimiz ham davlat arbobi ham shoir. Umuman Andijon san'atkorlar vatani desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston xalqarchi Sherali Jo'rayev, boshqa san'atkorlar, Ozodbek Nazarbekov. Endi bu yigit ham andijonlik va andijonlik ekanligi bilan doim faxrlanib yuradi. Ajoyib san'at ustasi, qiziqchi ukamiz, jigarimiz Valijon Shamshiyev kutib olamiz. Marhamat. Azizlar, men sahnaga bekorga bunaqa qilib chiqqanim yo'q. 8-chi marta shunaqa bo'lib qolaman. Iloji boricha xotinimni ko'chaga chiqarmaslikka harakat qilaman. Men sizga doim bunday qilib chiqqanim yo'q, xotinimni yo'lini to'sayapman. Bir savol, 8-chi mart qachon boshlanadi o'zi? 8-chi mart bayrami qachon boshlanish kerak? Yanvardan. Maktab to'g'ing. Sezilyapti ustozing ayol kishiligi. Hay, bu 8-chi mart asli 7-chi martdan keyin boshlanadi. Lekin bizi ayollarimiz yurishini o'zgarishi 1-chi martdan boshlanadi. Misol uchun mana shunaqa erinib o'rnidan turadigan ayollar ham 1-chi martdan keyin juda xushyor bo'lib qoladi. Xo'jayinning atrofida girdi gapiray. Dajon, assalomu alaykum, yaxshisiz. Umrida kofe damlamagan ayol kofe damladi. Dajon, mana kofe damlaydi. Biz erkaklarimiz ham anoymas. 1-chi martdan boshlab gazeta o'qishni boshlaydi, mana shunday. Xotin bu yoqqa qo'ysa, bu yoqqa o'qiydi, bu yoqqa o'tqasa, bu yoqqa o'qiydi. Lekin 7-chi mart kuni oxiri chidamaydi. Kenaymiz. Dadasi. Ertaga bayram. Ajab bo'pti. Nimaga ajab bo'pti? Sovg'a bermaysiz. O bermayman. Nimaga olib bermaysiz? Ana qo'shnimiz mag'firat yer olib ber. Bor, o'shinga tegib ola qolmayman. Erkak kishi 8-chi mart, 7-chi martdan keyin boshlansa, 1-chi martdan boshlab alaqsirashni boshlaydi. Eng dahshat alaqsiraydigan kimlar? Shafyorlar, ayniqsa viloyatlardan haligi Toshkentga qatnaydigan shafyorlar dahshat alaqsirar ekan. Mana shunaqa shafyorga erga tekkan, ya'ni turmushga chiqqan bir ayol, ya'ni singlimiz uyiga qaytib ketdi, yig'lab qaytib ketdi. Boshqa odam topolmadingizmi, onajon? Shopirga ham erga berasizmi? Yashamayman. Nimaga yashamaysan, bolam? Nimaga yashamaysan? Nimasi yo'q? Mana men dadam bilan 30 yildan beri yashayapman. Yaxshi-yu, uzog'ingni yaqin qiladi. Yashamayman u bilan. Aloqsiraydi yarim kechasi. Bir oydan beri meni qarg'ayapti. Voy, nima deb qarg'ayapti? Padaringga la'nat deb qarg'ayapti. Voy, bolam, padaringga la'nat demayotgandir, radaringga la'nat deyotgandir, bolam. Dading ham 2 haftadan beri shuni deb yotibdi. Chidasa, chida olmayman. Hammasi mayli, hamma yarim kechasi jim uxlab yotganda birdaniga qo'lim ushaydi. Xursan bo'lsam, 20 ta ochib yuboring, 20 ta ochib yuboring deydi. Voy, bolam, yozsanda ochib yubor deganda ochib yuboravermaysan, bu zapravka qilmoqchi, zapravka. Benzin qidiryapti. Benzin, zapravkasi qursin, jonimga tegdi. Har kuni kechqurun 4 martadan divandan pastga tushib yarim soatdan uxlab chiqyapman. Voy, nimaga tushirib yuboryapti bolam? Zapravkasi qursin. Iltimos tushib turinglar. Gaz zapravka qilib olay deb tushirib yuboryapti. Voy, chida bolam, iqtisod qilay deyapti-da. Iqtisod qursin. Hammasini ham jonimga tegan yarim kechasi baqiradi. Bitta bo'lsa haydayman, bitta bo'lsa haydayman. Bitta bo'lsa Toshkentga haydayman deydi. Ko'chada yurolmay qoldim. Hamma qo'shnilarim so'rayapti, "Ering sizni qachon Toshkentga haydar ekan?" deb. Voy bolam, u tirikchilik dardi shunaqa paytda shunaqa qulog'iga borib, voy to'ldik bosovring deb qo'y, ko'yni joyiga tushadi. Hamma kasbkoridan baraka topaversin, ha? Umringlar uzoq bo'lsin. Bayramlar muborak bo'lsin. Valijon Shamshiyev, Obidjon Asomov, salomat bo'ling. Bugun mana shu mo'jazgina sahnamizga bir ajoyib san'atkor kelgan. Endi bizni programmamiz kulish shart qiziqchilar programmasi bo'lgani uchun qo'shiqchi taklif qilmaymiz. Lekin bu shu odatdan chetga chiqdik. Istisno tariqasida 8-mart ayollar bayrami bo'lgani uchun bu sahnaga biz
Rossiyani eng mashhur san'atkorni chaqirdik, to'g'rirog'im men chaqirdim. Chunki u san'atkorni eri meni o'rtog'im. Maksim Galkin degan qiziqchini bilasizmi? U meni ukam, bratishkam. Shuni eri bor. O'zidan 45 yosh katta, kampirshoq. Lekin to'g'ri ish qildi shu bola, shu kampirga uylanib yaqinda kampir kutib ketadi. Hamma boylik Maksimga qoladi, kalla ishlaydi. O'zi men Rossiyaga qatnab yurganim, men uylanmoqchi edim hali barishlarga. Maksim Svolich sal yoshroqdi, tezroq harakat qilardi. Biz qolib ketdik chetda, lekin munosabatimiz buzilgani yo'q. Sahnaga Rossiya xalq artisti Alla Borisovna Pugachyovani chaqiramiz. Под ваши аплодисменты, Алла Борисовна! Yosharib ketganlarni qarang. Здравствуйте, Алла Борисовна! Добрый вечер, Амир! Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Добрый вечер! Хуш кепсіз, хуш кепсіз, Алла па яхшы юрпсіз, оларыз яхшы мы, Максим кәміз яхшы мы, тіч бізілі, сау-саламат! Амир, ты сейчас с кем разговаривал, а? Нет, это я... Я думал, вы узбекский, понимаете, нет. Я с вами. Вот сегодня такой у нас праздник, 8 марта, это международный праздник. Я знаю, что в Москве тоже этот праздник отмечают. Вот, Алла Борисовна, вам один только вопрос я хочу задать. Вот вы женщина, певица, красавица, бабушка. Да, у вас внуки есть. Вот это... Девушка, я девушка. Да, да, есть, есть. Вот это у вас муж молодой, вот это мой братишка. Максим Галкин, вот что вам дарили на 8 марта? Можете вспомнить? Ты знаешь, Абит, каждый раз подарки разные. Да. Вот несколько лет назад мне подарили вот эту вот красивую большую игрушку Филиппа Киркорова. А, это игрушка, да? Да, да. Ты знаешь, а несколько годиков назад подарили мне, друзья подарили, такого вот юмориста, такого вот прекрасного артиста Максима Алкина. Да, Максим Алкин. Он не Галкин, он Алкин. Да, уже стал Алкин. А в этом году год у меня вообще великолепный. Я думаю, что мне здесь подарят тебя, Абит, такого же юмориста. Не-не-не, извините, Алла Борисовна, жена, дети. Потом я очень маленький. Вы лучше зрителей поздравьте. Алла Борисовна, хорошо, шалкуйлер, мархамат. Добрый вечер, Узбекистан. Добрый вечер все, кто сегодня здесь. Милые женщины, поздравляю вас от чистого сердца с праздником Международный женский день. И хочу вам спеть эту красивую, веселую песню. Вы меня поддержите вашими аплодисментами. Поехали! Ну вот такие вот мужчины должны поздравлять вас с праздником 8 марта. Мужчины, поаплодируйте нашим красивым и великолепным женщинам. С праздником! Алла Пугачева, Россия халк артисты. Огромное спасибо, Алла Борисовна. Будьте здоровы, сау болинг, коша каринг, шо ахырги ириз билан кумташ болинг. Хулас, хар бир каналны өзіге яраша мухлислары бар. Шу жумладан біздің милли каналымыз ям, мухлислары сераб. Ва көрсетулар ам хылма-хыл. Айнықса, хар күні кечкүрін эфирге чыкатыган MTV шоу деген бір шоу программамыз бар. Мына шу программаны башлаучылары Өткір Мухаммед Хожаев, Мир Шакар деген бір егітіміз бар. Жүді чырайлы қылып, алып барышады. Дастан Убайдуллаев үші ерді. Жүнісбек Пиязым деген опера қойчықшысы ем. Мәне шу MTV шоуыда башы өчілік біләнім, шуғылланып тұрады. Қысқасы, яп бұш өзмастан. Шу елі башыда, өші MTV шоуына бұра деген, өзі әсілі, қымызы, яны қуынақлар ва зүккаулар, қуынақлар ва зүккаулар, құлас кемейінді. Өші кемейінді ижат қылып, кеген мәне телевидінеге қадам қойген бұй егіт, яқшы кіне қызықшы, яқшы күлдірады. Мен қазір сахнаға ана шу шәкәр егітіні, яны мір шәкәріні чақырмақшы мән, сұларды чырайлы қарса келер астына мархамат, мір шәкәр, MTV шоу, қошылықшысы.
Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz muxlislar, assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar. Barchangizga bugungi 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni muborak bo'lsin. Xo'sh, rasmiy qismdan o'tib oldik bir amalla. Bugun ham al deydi. Men surishtirib ko'rdim, eng yaxshi sovg'a nima 8-martga? Umuman eng yaxshi sovg'a bu o'z qo'limiz bilan qilingan sovg'a ekan. Shuning uchun unchalik qiyin bo'lmagan sovg'a o'ylab topdim. Kelinglar, hammamiz qo'limizni ko'taraylik, chap qo'limizni. Endi o'ng qo'limizni ham. Mana shu qo'llarimiz bilan chiroyli olqishlab barcha ayollarimizni tabriklab qolamiz 8-mart bilan. Bayramingiz muborak bo'lsin. Sizlarni haqiqatan yaxshi ko'ramiz, chin dildan sevamiz. Va nafaqat 8-martda, butun yil davomida hurmatingizni joyiga qo'yib, boshimizni ko'tarib yurishga tayyormiz. Ilohim xotinim eshitmasin shu gaplarni. Bizi haqiqatan 8-martni erkaklar juda ham intizorlik bilan kutadi har yil. Shunaqa intizorlik bilan kutamiz. Shunaqa 1-yanvardan boshlab kutamiz 8-martni. Chunki mana shu 8-martdan o'tib olsak, u yog'i yengil. U yoq qiynaladigan joyimiz qolmaydi. Shuning uchun 8-martni kutamiz. Shunchalik intizorlik bilan kutamizki, hatto ataylab fevral ham 28 kun qilingan 8-mart tezroq kelsin deb. Shunchalik sog'inib kutamiz. Chunki ayollarni yaxshi ko'ramiz. Ayol dunyoni tebratar deydi. Lekin ayol jahli chiqsa dunyoni chayqatadi hamda. Aqdar to'ntar qilib tashlashi ham mumkin dunyoni. Ayollar haqiqatan erkaklardan aqlliroq bo'lgani uchun oilada ko'pincha erkak kishi qiynaladi. Ayollar ham qiynaladi deyishga shoshilmanglar. Men hali birorta tepakal ayol ko'rmadim. Icha degani bor, cheka degani bor, lekin tepakal birorta yo'q. Chunki odamni soch to'kilishi uchun uni xotini bo'lish kerak. Bo'lmasa to'kilmaydi. Shuning uchun muhtaram ayollar, erkak tepakal erkaklarning ustidan kulmanglar. Ular o'ziga yoqqani uchun to'kib tashamagan sochini. Yoki o'tirib orzu qilmagan, qani endi meni ham sochim tepasi kal bo'lsa-da, yaltirab tursa. Bir tomonni o'stirib olardim-da, bunday tarab qo'yardim. Isib ketsam ochib qo'yaman, sovib ketsam yopib qo'yaman. Hech kim ko'rmaganda tushirib olaman-da, puf deyman. Zo'r bo'ladi. Shuning uchun kulish kerak emas. Erkaklar o'zi bir marta hayotda qiynalib tashqi ko'rinishi haqida o'ylab, soch ekish degan narsani o'ylab topdi. U ham o'zi uchun emas, xotini qaramay qo'ygani uchun. Soch ekish degan narsani o'ylab topdi. Shunda ham gap so'z, falonchi soch ektiribdi. Azizlar, soch ektirish degani o'zini sochini olib bu yoqqa ekadi. Birovni uzun sochini qirqib olib, ipga bog'lab tagidan taqib yurmaydi. Narashivaniya deb. O'zini sochi bechara qo'ying ektirsin. O'zi bir martagina tashqi ko'rinishiga e'tibor berdi erkak zoti. Undan tashqari hech qachon e'tibor bermagan. Mana hozir mart bo'lishiga qaramasdan havola sovuq, labli yorilib, terisi shilinadigan payt. Ayollar nima qiladi shunaqa paytda? Birinchi bo'lib namlantiruvchi pomada suradi. Uni ketidan oziqlantiruvchi pomada suradi. Uni ketidan rang beruvchi, uni ketidan yaltiraydigan blesk deydi. Uni ketidan himoyalovchi pomada suradi. 5 xil erkak kishi tishlab yutib yuboradi. Bo'ldi. Qorni och bo'lsa yutib yuboradi, qorni to'q bo'lsa tuflab tashlaydi. Boshqa muammosi yo'q. Erkak kishi o'zi shunaqa tirnoqdan nimadir chiqsa ham tishlab tashlaydi. Bu yoqdan nimadir chiqsa ham tishlab tashlaydi. Ilon chaqsa ham hatto so'rib tashlaydi, bo'ldi. Xullas, erkak kishiga doktor kerak emas. O'zini o'zi og'zida davolab ketaveradi erkak kishi. Bu yoqda mana shunaqa gapdi. Shunaqa bo'pti. Lekin nima bo'lganda ham men shuncha gapirsam ham hozir bitta o'g'ilcham bor, katta bo'lyapti. Men uni tarbiyasiga o'zim aralashmoqchi emasman-da. Ko'proq oyisi, keyin mani oyim buvisi tarbiya qilishlarini xohlardim, chunki dada bolasiga o'g'liga ayniqsa yaxshi narsani o'rgatish qiyin-da. Men hali birorta onani ko'rmadim. 3 yoshli bolasini qo'ldan olib ko'chada aylanib yursa-da, unga qarab yana xuddi shunaqa ona, xuddi shunaqa tengdosh bolasi bilan kelayotganda ona bolasiga qarab, birga bir chiqasanmi? Qo'rqyapsan adangga o'xshab, bekinma mana orqamda. Chiqasanmi yo'qmi? Dadaga farqi yo'q, dada olib chiqib urushtirib yuraveradi ko'chada. Dadaga o'g'il boqdi nima, qo'chqor boqdi nima? Urushtirib yuraveradi. Shuning uchun ayollarni yaxshi ko'ramiz. Chunki eng katta muammolarni ayollarning yelkasiga yuklab qo'yishimiz mumkin. Ular tarbiya bilan shug'ullanadi va oxirida otasiga rahmat bo'ladi. Zo'r pozitsiya. Shuning uchun hammanglarni yana bir bora 8-mart bilan tabriklayman. Mirshakar Fayzullayev, bayramingiz muborak bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, bayram 8-mart. Yana bir ulug' bayram, Navruz bayrami. Endi bayram arafasida boya aytdim, har bir san'atkor to'yga to'yona bilan kelishni odat qilgan. Hozir sahnaga bir buyuk san'atkorimizni chaqirmoqchiman. Uni rostdan ham men buyuk deyman, chunki faqat buyuk aktyorlar Gamlet rolini o'ynagan, masalan, Olim Xo'jayev.
ustoz san'atkorlar yoki shoh Edip rolini Shukur Burxonovdek buyuk san'atkorlar ijro etgan bu yigit, bu aktyor yosh bo'lishiga qaramasdan mana shu buyuk-buyuk rollarga qo'l uryapti. Hozir milliy teatrimizda Tartyuf degan bir ajoyib spektakl sahnalashtirilgan. Shu yerda ham bosh rolni mana shu san'atkorimiz ijro etib, tugatib, hozir mana huzurimizga yetib keldi. Bu yigitni asli tagi kelib chiqishi Xorazmdan. Xorazmdan buyuk-buyuk san'atkorlar chiqishgan. Komiljon Otaniyozovdan tortib, Og'abek Sobirovgacha aktyorlar ham bor. San'at devonidan tortib, Tohir Saidovgacha. Kutib oling, Tohir Saidov ajoyib san'atkor. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshilar. Hammanglarni mana shu gulgun chehrada tabassum ila ko'rib turganimizdan behatta xursandmiz. Endi mana Obidjon aka ham yosh, yosh deb hozir bir yosh bola chiqsa kerak deb o'ylovdinglar shekilli. Haqiqatda yosh edik, chiroyli edik. Endi yosh ketdi, chiroy qoldi xolos, opa. Dunyoda eng yaxshi narsa nima? Ayol kishining xursandchiligini ko'rmoqlik. Ayol kishi xursandmi? Demak, bolalari bag'rida tinch, omon. Ayol kishi xursandmi? Demak, xonadoni tinch, ro'zg'ori obod. Ayol kishi xursandmi? Demak, yurtimiz tinch. Osmonimiz musaffoligidan dalolat beradi. Ahli ayollarimiz kim? Ona, suyukli yor, pokiza qizlarimiz. Hech qachon labiylardan kulgu yuzingizdan tabassum arimasin. Dunyo turguncha turinglar ilohim. Sizlar yozgan chiroyli dasturxonlar atrofidan yaxshi mehmonlar kanda bo'lmasin, Xudoyim. Qo'y yig'lama, yig'lama jonim. Ko'z yoshlaring uvoli tutsin. Kimki sening qadring bilmasa, qiz mehrini ko'rmayin o'tsin deydi. Sizlarning mehru muhabbatingizdan hech bir o'g'lonlarimiz benasib bo'lmasin. O'zbek ayoliday ayol bormi? Sevgida, sadoqatda, vafoda, chidam va bardoshda eng a'lo darajadagi ayollar O'zbekistonda yashaydi. Mana Amerika, Angliya, Yevropa Er-xotin bir galikda bir umr yashaydi. Xotini erini boshini qotirib, I love you, I love you deydi-da uzog'i bitta bola tug'ib beradi. Ruslarda-chi? Ular ham люблю Иван, люблю deydi-da uzog'i ikkita bola tug'ib beradi. O'zbek ayoli-chi? Narrayoting og'zingizdan aradi hidi kelyapti, tegmang men kasalman deydi-da 10 ta tug'ib beradi-da. Chunki o'zbek erkaklari aqlli erkaklar. To'g'rimi? Nima balo, butun eridan kuygan xotinlar keldimi? Eng aqlli erkaklar O'zbekistonda yashaydi, to'g'rimi? Isboti. Toshkentdan birlashgan Arab amirligiga bir samolyot ko'tarilibdi. 180 ta odam orqada 15 tonna yuk O'zbekistonning mahsulotini dollarga chaqqani ketyapti. Bir payt tepada samolyot guldur-guldur bo'lib qopti. Hayt deb bittasi buyoqqa tashagan, voydat deb bittasi buyoqqa tashagan. Bir payt kalta yubka kiygan sutyarda esa qiz chiqib, O'zbekiston havo yo'llari bortida sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Bir pastdan keyin ko'rishmay qolsa xafa bo'lmaysizlar. Abu 8 km tepada uchib ketyapti, qurg'ur. Yuragida o'ti bor 3ta yigit samolyotni tark etsa hammamiz omon qolamiz. Bo'lmasa aspala sopinga to'ppa-to'g'ri ketib boramiz. Gruzin yigiti chiqibdi g'urur bilan, quy cha-cha, g'ult-g'ult ichibdi-da, yashasin Gruziya deb samolyotdan o'zini tashab yubordi. Armani qolsa quloqini kesib tashlaydi, quy konyak, g'ult-g'ult ichib, yashasin Armaniston deb o'zini samolyotdan tashab yubordi. O'zbek yigiti chiqib, ko'k choying bormi? Bor. Bir piyola quyichi, g'olt ettirib ichib, yashasin Afrika deb ikkita negirni tashab yubordi.
Opa, siz tushunmadingiz mi? Mayli, xijolat bo'lmang, boshqatdan aytib beraman. Samolyotda ketishayotgan ekan. Gruzin yigiti quy chacha, ichib yashasin Gruziya deb tashavoribdi. Armani quy konyak, konyakni ichib yashasin Armaniston deb tashavoribdi. O'zbek yigiti chiqib ko'k choying bormi? Bor, ichib g'olt ettirib ichib yashasin Afrika deb ikkita negrni tashavoribdi. Voy. Hali ham tushunmadingiz shekillar. Mayli, xijolat bo'lmang. Yana bir marta aytib beraman. Samolyotda ketishayotgan ekan. Hazillashdim. O'zbek ayoli nafaqat so'zni, ko'zni imosini tushunadi. Xonadoniga kelsa mehmon oyog'iga poyandoz yozadi. Oldiga dasturxon yozadi. Uyda yo'qni bor qiladi. Dasturxonga to'kadi. Shu bilan er obro'sini yuksaklikka ko'taradi. Ana bu nafis hislar, ajib fazilat yana kimda bor? Yo'q boshqada, o'zbek ayolida bor. Sizlarga ta'zim, bayramingizlar qulluq bo'lsin. Tohir Saidov, yabaq kelingay. Cho o'zingizni kamsitmang, kelishgan chiroyli yigitsiz, marhamat. Tohir Saidovga qarshi jalb qo'yinglar. Salomat bo'linglar. Bayramingizlar qulluq bo'lsin. Mani qul o'rtog'imga aytaman, Xorazmdan ikkita buyuk inson chiqqan. Bittasi Jaloliddin Manguberdi, bittasi Tohir Saidov. Qarshiginglar. Zerikib qolmadinglarmi? Azgina qoldi, chidanglar, chidanglar. Uchlarda tamom qilamiz, xudo xolasam. Yaxshi ketyapmiz. Eng muhim bizni ish bitayapti, biz yozyapmiz. Yo, zerikmasanglar bo'ldi. Tekin, voy bu. Uchtilam xarajat qilganinglar yo'q. To'g'risida oyoqqa 200 ming, 300 mingdan bilet olasizlar. Voy! Anetta yulduz bormi, yo'qmi, xudoni o'zi biladi. Qorong'i, buni xolasiz, obit ushab ko'ring mana oldingizda. Yana tekin. Bir sim xarajat qilish yo'q, maza yo'q. Mana ko'rdinglarmi, hozir menga aytishyaptiki, bo'ldi optika. Operatorlarni lentasi tugadi. Lekin tomoshabin o'tiribdi-ku, hurmatli operatorlar. Uyalmaysizlar. Shular qanchasi hozir qiynalib o'tirishibdi. Chidashyapti. Nechta sim tog'onati buzilib bo'lgan. Nima o'tirishibdi-ku. Ayollarimizni tabriklab yana bitta narsa aytib beraman, shuni yozib olinglar, keyin uyog'ini yana maslahat qilaveramiz. Bizga farqi yo'q. Bizni batareyamiz tugamaydi, bularni batareyasi tugaydi, qarang. Ayollarni bayramidan bir kun oldin korxonaga bir lektor kelib, lektor degan odam bo'ladi. Ko'p ishxonalarda ma'naviyat soatlari bor. Shu ma'naviyat soatida bir soat ishdan oldin aqlli gaplar gapiriladi, hayot haqida, turmush haqida. O'sha ma'naviyat soati, demak, 8-martdan bir kun oldin ekan lektor kelibdi. Yana u ma'naviyat soati qayerda bo'lyapti deng? Araq zavodida. Araq zavodida araq ichmaydigan odam ishlashi mumkinmi? Sizlarga savol. Yo'q. Ichmasa ham hidini o'ziga yayib qilib yuraveradi. Hidini o'ziga u seziladi. Mana shikolat zavodida hali shikolat kamp chiqaradigan joyi borib tekshiringlar. 90% ichchisi saxrni diabet. Kamp ichidadi. Xolimasa bitta yeb qo'yadi. Ayb bo'lak yeb qo'yadi. U o'ti yotibdi shikolat. Bit bilib o'tiribdi bitta shikolat kamp. Bitta shikolat ko'p. Zavod bu. O'shanga o'xshab araq zavodida o'zi sog'lom odam yo'q, hamma kayf. 100 kishini o'tkazib qo'yishgan, hamma shirakay amallab o'tiribdi, hech balani tushunmaydi. Lektorni o'zi g'irt mas. Ertalab 9 bo'lmasam. Hurmatli o'rtoqlar. Hurmatli o'rtoqlar. Shotamsiz o'zi. Shota buzilik, kere. Voy, qatta kelyapti o'lgurishdi ya. Voy, shidini o'ziga. Hurmatli o'rtoqlar, ertaga 8-mart xalqaro xotin-qizlarni jahli chiqqan kuni. Yo'q, xalqaro erkaklarni jahli chiqqan kuni, chunki xalqaro xotinlarga xalqaro sovg'a berish kerak. Endi hurmatli erkaklar, bu aroq
zavodida juda ulug' ish qilyapsizlar. Men qoyil qolganim bitta ham ayol ishlamas ekan. Bu ayol ishlaydigan joy emas. Shuning uchun men ochiqchasiga sizlarga bir tushuntirib qo'ymoqchiman. Hurmatli xalqaro erkaklar. Mana shu ertaga 8-mart xalqaro xotinlarni ozodlikka chiqqan kuni. Xo'p, bu bayram qachondan boshlab nishonlangan degan savol tug'iladi. Bayramni o'rtoqlar 1917 yildan boshlaymiz. Sababi 17 yilda o'zbek ayoli paranji tashlashni boshlagan. Ana shuni nishonlaydi biz ayollarimiz. Nimaga nishonlanadi? Sababi o'sha paytda ayollar gap qilgan, gap. 8-10 ta ayol yig'ilib ashish shaharda chorsada bir xonadonda gap qilib o'tirishgan. Endi gap bo'lganligi mashhur. Azgin olingan. Shunda bular gapdan chayqalib, chalqib ko'chaga chiqishgan. Ana shu yerda ayollardan bittasi paranjini ichida sigaret chekib olgan. Shunda paranji yonib ketgan. O'z simolji yonib ketdi, ola otvorgan. Qolganlari ham kaypmi? O'zi ham otamiz degan otgan. Otgan 15 ta paranji yongan o'sha yerda. Buni shoir Hamza Hakimzoda tomosha qilib turgan. Bu daro she'r yozgan o'zbek ayoli paranjini tashladi. Ana shu bilan 8-mart nishonlanadi. Endi butun dunyo nishonlaydi bu bayramni. Biz erkaklar albatta 8-mart bayramida ayollarga sovg'a berishimiz shart. Nimaga? Mana biz tabiatdan o'rnak olaylik, hurmatli aka-ukalar. Shettamizni ish qilib ko'rmayapti. Hurmatli aka-ukalar. Mana masalan tabiatni qarang, tabiat. Mana masalan qarang, mana sher, sher. O'rmonni podshohi, sher. Shu sher ham ayol zotini hurmat qiladi. Mana shu sher terisini ayolga beradi. Ayol sherni terisidan shuba kiyadi. Ko'rganmisizlar? Juda qimmatbaho shuba. Sher terisini beryapti ayol zotiga. Qarang, yo'lbars u ham terisini beradi. Tulki bechora dumini beradi ayolga. Ayol nima qiladi? Yoqa qiladi paltasiga. Timsoh shu ayolni yeb qo'ysa bo'ladi, lekin yemaydi. Timsoh o'z terisini ayolga nima qiladi? Beradi. Ayol undan nima qiladi? Tuplik qiladi, remen qiladi, qo'lqop qiladi, nima qilsa qiladi. Sug'i ham qiladi, masalan, lama Afrikaning mahluqi. Soatiga 120 km tezlikda chopadigan lama to'xtaydi. Ustidagi hamma terisini kimga beradi? Ayolga beradi. Ayol lamavi paltoda mazaqi yuradi. Ilon piton ilon terisini shunda sidirib ayolga beradi. Ayol nima qiladi? Remen qiladi, sumka qiladi, qo'lqop qiladi. Ko'rdinglarmi? Tabiat borini ayolga beryapti. Desa bir o'rtalarda bir kayf erkak o'tirgan ekan. O'zan lektor, menda savol bor, savol. Yashang. Savolga javob beramiz. Biring savolingizni. Savolim shunday iboratki, biz tushundik mana hammasini. Demak, sher berar ekan terisini. Xo'p, yo'lbars beradi terisini. Lamani ettingiz mana to'xtab terisini ayolga yech berar ekan. Savol, eshak. O'zbek milliy mahluqi bor o'zimiz eshak. Mana shu eshak ayolga nima beradi xo'sh? Biz lektor juda o'rinli savol. Juda ham o'rinli savol. Eshak между прочим, ayolga hech narsa bermaydi. No eshak. Ana shu shuba, sumka, qo'lqop, remen, botinka, o'sha palto hammasini eshak bechora pul yig'ib magazindan ayolga olib beradi. Yoqmay qolsin, yoqmay qolsin. Endi achchiq
Hurmatli eşekler, ey hurmatli erkekler. Özür adaşıp gittim. Açık, açık, lekin hakikat. Elbette güzel bayram, 8. Mart bayramı. Çin yüreğinden, bizi barca ayollarımızı, tabarruk olakallarımızdan tortup, cacı kızalalarımız geçecek, hammeylerini. Bana şu bahar bayramlarının en güzeli, 8. Mart bayramı falan Çin yüreğinden, tabrikliyimiz, sağ oluylar, yüzüylerden külgü, tabassum hiç kaçan, aramasın. Milli kanalda külü şart görsatığını daima tamaşak duruyorlar. Yeni bir kere bayramıylar, mübarek olsun.